bize bu malum buldu ki Afganlar köpün erselerine özürtelerine ittifak nazarları var. Hem Afganlar buna ittifak nazarı var ki haricilere bu Afganistan'dan çıksa. Bir. Ve hem Afganlar buna ittifak nazarları var ki Afganistan'a bir İslami nizam buysa. Bu hatır ki Afganistan'a köpü mardumla yaşayken kişiler var Müslüman dramaları. Müslümanlar tabidir ki bir İslami nizam tilaydılar burada. Nima uchun Moskvada bo'lyapti? Fevralda ham Moskvada yig'ildilaring, bu safar ham Moskvada. Nima uchun muzokaralar uchun aynan Moskva Rossiya tanlanyapti? Bundadir ki, siz bilasizki, ya'ni Rossiya kibor berga bizlarni hamsoyamizdi bir qism. Ya'ni bu mantiqaga bir katta qudratdir Rossiya. Rossiya qilinadiki, Afg'onistonni qaziyasiga musbat rol ifo qilsa. Shuning uchun Rossiya ham xohlaydi ki Afg'onistonni qaziyasiga betafovut qolmasa. Lekin hozirgi muzokara Rossiya bilan Amerikani munosabatlari yomonlashayotgan paytga to'g'ri kelyapti. Bu tasodifmi yoki qanaqadir? Yo, biron vaqt tasodifan ham biron ish bo'ladi. Xo'p, bu Amerika va Rossiyaning o'z o'rtasiga bularni raobati aloyida gaftir. Bizlar xohlaymizki, musbat ta'siri bo'lsa Afg'onistonga. Manfi ta'sirini tilamaymiz. Biz ham buni xohlamaymizki, Afg'onistondan boshqa bir ikkinchi Iroq yo Suriya tuzalsa, dunyoning katta qudratlari, katta kuchlari o'z o'rtasiga birga raqobat qilsa, buni biz tilamaymiz. Biz Afg'onlar hammamiz shuni tilaymizki, har bir mamlakat, har bir guruh Afg'onistonga bir musbat rol ifo qilsa. Bu hukumat vakillarini Afg'onistondan kelgan siyosatchilar bilan gaplashishni xohlamabsizlar, chunki hozirgi amaldagi hukumat vakillari emas deb. Nima uchun ular bilan suhbatlashishni istamayapsizlar? Bunda bir narsa borki, bizlar hech bir afg'onlar bilan mushkulimiz yo'qdir albatta. Chunki barafelan bizlarning polisimiz shuki, xorijlar bir martaba Afg'onistondan chiqishligini bizaga e'lon qilsa, xorijlar bizlarga bir timetable yo bir taqsim avqotni bizlarga e'lon qilsa-ki, qachon Afg'onistondan bular chiqadi. Vaqtiki shu narsa bo'ldi, inshaalloh ikkinchi raundga bizlar afg'onlar bilan mushkulotimiz yo'qdir, afg'onlar bilan o'ltiramiz, afg'onlar bilan turamiz. Har bir mushkulotki afg'onlar o'rtasiga bor, ishki ishlarga irtiboti bor ishlar bor, uni hammasini bizlar qilamizki afg'onlar bilan dialog tariqasidan hal qilsak. Demak, shart bajarilmaguncha sulhga umid qilmasa bo'ladi, shundaymi? Buni sulhga inshaalloh umidvorliklar ko'pdir. Bizlar yaqinimiz borki, biz hammamiz inshaalloh ko'shish qilamizki Afg'onistonga har qancha tez, har qancha tezlikka sulh kelishligiga inshaalloh biz ko'shish qilamiz. Sulhga birinchi ma'no shuki, xorijiy quvvatlarning bu yerga mavjudligidir. O'sha shart bajarilmaguncha, demak, sulh bo'lmaydi. Yo, o'sha bo'lmasa sulh kelishi mushkuldir Afg'onistonga. Yana bitta Rossiya bilan bog'liq savolim bor. Talibonlar mana rahbariyati bemalol Rossiyaga kelib, Moskvada muzokaralar o'tkazadi, lekin Taliban harakati bu yerda terroristik guruh deb e'lon qilingan. Bizlar Afg'onistonga hamma hamsoyalarimiz bilan tinchlik tilaymiz. Biz hech bir xohlamaymizki, biz hamsoyalarimizni ichki ishlariga mudoxala qilsak. Buni hech qachon biz tilamaymiz. Dunyoga hech bir mamlakatni ichkari ishiga, ichki daxli ishlariga mudoxala qilishlikni biz tilamaymiz. Biz Afg'onistonga va boshqa tamom qo'shnilarga hammasiga sulh, tinchlik va aromlik tilaymiz. Bu Rossiyaga aytingiz, bunda bir narsa bor deb, hali ko'rib turibsizki, Rossiyaning o'zini vazir xorijasi bizni rahbarimiz bilan birga majlis qilib turibdi. Bu o'zi amalan shuni aytadiki, ya'ni bunda bir narsa emasdir. Albatta biron narsalar ilgari vaqtlarga biron narsa berga tasvib bo'lgan. Bu narsalar men umidvormanki, shu yaqin vaqtga bu narsalar hal bo'lsa. Mana matbuot yo bir qonunga biron narsalar bitilganlar bor. Shu ravobitlar g'irtay kuchlanib ketaversa, bu narsalar hammasi hal bo'lishligi mumkin.